Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Islom Karimovning nevarasi Maryam eri bilan ajrashdi. Islom Karimovning nabirasi Maryam Tillayeva turmush o'rtog'i Amiran bilan ajrashdi. Bu haqida bloger Amiran ma'lum qildi. U sahifasiga birga tushgan fotoni joylab, uning ostiga mazkur xabarni yozib qoldirgan. Shuningdek, hayotida bo'lgani uchun Maryamga minnatdorchilik bildirgan. Biz Masha bilan ajraldik. Shunaqasi ham bo'lib turadi. Mening hayotimda bo'lgani uchun rahmat. Sen juda aqlli, quvnoq va energiyaga boy qizsan. Shunday bo'lib qolishingni tilayman. Hech qachon o'ksinma. Senda hammasi oldinda. O'z baxtingni topasan. Hammasi uchun rahmat deya yozib qoldirgan Amiran. Ma'lumot uchun Maryam Tillayeva 2021-yilning 13-aprel sanasida mashhur bloger Amiran Sardorov bilan yashirin turmush qurgan va bu keyinchalik ko'plab gap-so'zlarga sabab bo'lgan. Avvalroq Maryam Tillayeva Moskvadagi restoranga kiritilmagani haqida xabar berilgan edi. Maryam Tillayeva turmush o'rtog'i taniqli bloger Amiran Sardorovning yangi loyihalarini qo'llab-quvvatlash uchun 2021-yilning noyabr oyida Los-Anjelesdan Moskvaga ko'chib o'tgan. U o'zining Instagramdagi shaxsiy sahifasida Moskva haqidagi taassurotlar bilan bo'lishdi.